Saylovlarning ochiqlik va oshkoraligini ta'minlashda ommaviy axborot vositalari muhim o'rin tutadi. Markaziy saylov komissiyasining navbatdagi majlisida ommaviy axborot vositalari vakillari hamda xorijiy davlatlarning kuzatuvchilarini akkreditatsiyadan o'tkazishga doir masalalar ko'rib chiqildi. Majlisda aytilgandek, saylov kampaniyasi davrida ommaviy axborot vositalari vakillarini akkreditatsiyadan o'tkazish tartibi to'g'risidagi nizomga muvofiq ommaviy axborot vositalari vakillari saylov kampaniyasi davrida xolis axborotlarni keng, tezkor va erkin tarqatish, shuningdek, o'z faoliyatini O'zbekiston Respublikasi qonun hujjatlarida nazarda tutilgan tartibda tashkil etishi uchun akkreditatsiyadan o'tkaziladi. Ommaviy axborot vositasi saylovga kamida 10 kun qolguniga qadar Markaziy saylov komissiyasiga o'z vakillarini akkreditatsiyadan o'tkazish to'g'risida murojaat qilishlari mumkin. Joriy yil 27 oktyabr kuni mamlakatimizda bo'lib o'tadigan Oliy Majlis Qonunchilik palatasi hamda mahalliy kengashlar deputatlari sayloviga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazishga doir tadbirlarda qatnashish uchun xorijiy va mahalliy ommaviy axborot vositalari vakillarining akkreditatsiyasi bo'yicha murojaatlari mutlaqo yangi tartibda e-saylov axborot tizimi orqali elektron tarzda taqdim etilmoqda. E'tiborli tomoni, akkreditatsiya jarayoni elektron tizim orqali amalga oshirilganligi uchun ortiqcha ovoragarchilikni oldini olyapti va shu bilan birgalikda tezkorlik bilan ommaviy axborot vositalarini o'zlarini o'sha akkreditatsiyadan o'tganligi to'g'risidagi guvohnomalarini, mandatlarini olish imkoniyatini beryapti. Yana shu narsani ta'kidlab o'tishimiz kerakki, shu davrga qadar 42 nafar ommaviy axborot vositalarining vakillari akkreditatsiya hujjatlariga ega bo'ldilar va ular saylov jarayonlarini tashkil etish va o'tkazish jarayoni bilan bog'liq barcha jarayonlarda o'zlarini faoliyatlarini amalga oshirishga kirishyaptilar. Ommaviy axborot vositalari vakillari saylovga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazishga doir barcha tadbirlarni yoritishi, saylov komissiyalarining majlislarida hozir bo'lishi, nomzodlar ko'rsatishga bag'ishlangan yig'ilishlarda nomzodlarning saylovchilar bilan uchrashuvlarda ishtirok etishi, muddatidan oldin ovoz berishni o'tkazish vaqti va joyi haqida xabardor bo'lish hamda ushbu jarayonni kuzatishi mumkin. Markaziy saylov komissiyasining qarori bilan e-saylov axborot tizimiga kelib tushgan murojaatlarga ko'ra 7 ta ommaviy axborot vositasining, xususan 1 ta teleradio kanal, 4 ta bosma, 2 ta internet nashrining jami 42 nafar vakillari akkreditatsiyadan o'tkazildi. Eslatib o'tish joiz, akkreditatsiyadan o'tgan ommaviy axborot vositalari vakillari o'z faoliyatida O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasiga, Saylov kodeksiga, Markaziy saylov komissiyasining qarorlariga amal qilishi, barcha darajadagi saylov komissiyalariga, davlat hokimiyati va boshqaruv organlari va boshqa tashkilotlarga tashrif buyurganida, unga berilgan guvohnomani hamda o'z shaxsini tasdiqlovchi hujjatini yonida olib yurishi hamda mansabdor shaxslar talabiga muvofiq ularni ko'rsatishi lozim. Bundan tashqari majlis kun tartibiga muvofiq xalqaro va xorijiy kuzatuvchilarning navbatdagi guruhini akkreditatsiyadan o'tkazish masalasi ko'rib chiqildi. Ma'lumot berilganidek, MDH parlamentlararo assambleyasi, Osiyo parlament assambleyasi, Ko'rfaz arab davlatlari hamkorlik kengashi, Shanghay hamkorlik tashkiloti kabi xalqaro tashkilotlarning jami 109 nafar vakillari kuzatuvchi maqomida akkreditatsiyadan o'tkazildi. Hozirgi kunda akkreditatsiyadan o'tkazilgan xalqaro va xorijiy kuzatuvchilar soni 291 nafarni tashkil etmoqda.